Har qanday shohasalarni o'qir ekanmiz, oxirini o'ylaymiz, qanday tugar ekan deb. Har qanday filmni ko'rar ekanmiz, u qanday xotima topar ekan deymiz. Bugun ana shu haqda gaplashamiz. So'nggi daqiqalardagi hayajonli vaziyatlar haqida. O'yin tugash arafasida oxirgi muxlis ham jamoasidan umidini uzganida sodir bo'lajak mo'jizalar xususida xotirlaymiz. Bu o'yinlar haligacha yuragimga ortib keladi. O'sha soniyalarda nima bo'lgandi o'zi deb hanuzam tushuna olmayman. Siz ham mana shu bahslarni tomosha qilingchi. Balkim men tushuna olmagan jihatlarni ilg'arsiz. O'tmishdan bugungi kunimizga tartib bilan kelamiz. Marhamat. Aslida tragediya deb nomlanganimiz to'g'ridir. Bavariya tomonidan turib aytganda albatta, bu jamoa asr tugash arafasida shu qadar qattiq zarba qabul qildiki, Manchester United aynan shu ajoyib g'alabasi tufayli so'nggi daqiqalar jamoasiga aylandi qoldi. Sir Fergusonning ikki zargarona almashtirishi va ularning 3 daqiqa ichida kubokni Manchester mulkiga aylantirib qo'yishlari haligacha tengsiz hodisa bo'lib turibdi. Gollandiya va Belgiyadagi Yevro turniri finali esingizdan chiqmagandir. Fransiya terma jamoasi ustozi Lemer o'z topqirligi bilan 1 yil muqaddam jahon futbolini so'nggi soniyalari bilan titratib yuborgan Chempionlar Ligasi finalini ham esdan chiqardi. Zaxiradan maydonga tushgan uchlik Perez, Viltor va Trezeguet shu kuni Squadra Azzurrani yig'latgan 2 golda ishtirok etdi. Dahshat. Dastlab Viltor o'yin tugash arafasida hisobni tenglashtirgani yodingizda bor albatta. Qo'shib berilgan bo'limda esa David 6 golni yo'llab qo'shib berilgan bo'limlarning qolgan qismiga da hojat qoldirmadi. Yarim finalda Portugaliya qanday dog'da qoldirilgan bo'lsa, bu safar Italiya. Fransiya terma jamoasi asrlarni shunday olam shumul g'alaba bilan boshlagandi. Yilgi mundial mezboni Germaniya Italiyani qabul qilar ekan 90 daqiqa tengma-teng futbol namoyish etdi. Hattoki kuchliroq o'ynadi. Uchrashuv tugash arafasida birdan katta sahnaga Grosso chiqdi. Unga to'pni zargarona uzatgan Pirloning xizmatini ham unutmaymiz albatta. Ammo trayektoriyasi Arximedni ham hayratlantiradigan zarba shu kuni nemislarni taslim etib berdi. Mezbonlar shu qadar to'kilib qolishgandiki, saldan keyin Del Piero ham o'z nomini tabloga yozib qo'ydi. Aniqroq oxirgi tuproqni ham tortib yubordi. Ha, Euro 2008 chorak finalda Turkiya Xorvatiya bilan o'ynayotganida Balqonliklar 19. daqiqada hisobni ochishdi. O'yin sharhlovchisi Xorvatiya yarim finalda deb hayqirdi. Uning hamkasbi yo'q, hali shoshma, 1 daqiqa bor dedi. 1 daqiqani kutishga to'g'ri keldi. O'sha daqiqa o'tib qandaydir soniyalar oshganida turklar hisobni tenglashtirishdi. Bu gol Xorvatiyani shu qadar tamom qildiki, penaltilar seriyasida mashhur Modrich ura ketishlar birin-ketin xatolar gol qo'ydilar. Turkiya yarim finalda, xayr Xorvatiya. Ha, 2012-yilgi Angliya Premier Ligasi mavsumining oxirgi soniyalarida sodir bo'lgan voqealarga boshqacha ta'rif bera olmaymiz. Manchester City 38-chi turda ligada qolish qolmasligi hal bo'lmagan jon berib tashlashuvchi Queen Park Rangers bilan o'ynardi. Parallel ravishda Manchester United Sunderland uyida to'p surar, Rooney'ning yagona goli qizil iblislarga g'alaba keltirar edi. Manchester City bosh murabbiyi Mancini jamoasi hakam tomonidan 5 daqiqa qo'shib berilganida Bruchi hisobda yengilayotgan shogirdlarining g'alaba qozonishiga mutlaqo ishonolmaganini aytgan. Chunki bitta gol ham jamoaga chempionlik hadya eta olmasdi. Jeko gol urib, Ittihodni umidlantirdi. Hakam qushdagi chalinishiga soniyalar qolganida Balotelli qandaydir kuch topib, sheriga Aguero'ga to'pni uzatib berganida o'sha o'yinga qalqishga tayyorlandi. Sergio ham oxirgi kuchini ishlatib, golli zarba yo'llagach, bor to'siqlar yirtilib ketdi. 44 yillik tanaffusdan so'ng Manchester City Angliya chempioni bo'ldi. Shaharning yangi ertagi shundan boshlandi. Keling, so'z ojiz qolajak holatlarni indamay kuzataylik.
2014-yilgi Chempionlar Ligasi finalini hamma eslaydi. Finalda bizga tanish jamoalar Madridning ikki klubi. Real bu oqshomni uzoq kutdi. Zidanning afsonaviy goli amalga oshirilgan 2002-yildan buyon qirollik klubi final ostonasiga yetib kela olmayotgan edi. Va bir muchallik tanaffusdan so'ng Ancelotti boshchiligidagi jamoa bu o'yinga yetib keldi. Lekin Bars Atletikoning super o'yini bilan yodda qolgan. Simeone shogirdlari Godinning golidan so'ng o'yinning asosiy vaqt tugaguncha oldinda bordilar. Qo'llariga televizor pultini olib, hozir hakamning hushtagi chalinadi-yu, televizorni o'chiraman deb tayyorgarlik ko'rib turgan Real muxlislari hakam tomonidan qo'shib berilgan 3-chi daqiqa tugayotgan lahzalarda shodlikdan telba bo'lib qola yozishdi. Ramos o'z faoliyatidagi 6-n golni yo'llab, zaxirasiyu maydondagilari bilan ilk chempionligini nishonlashga taraddud ko'rayotgan hamshaharlarini nokdaun holatiga tushirib qo'ydi. Bu nokdaun holat qo'shimcha bo'limlarda yaqqol sezildi. Ramosning goldan o'ziga kelishga ulgurmagan Atletiko darvozasiga yarim soat ichida 3-ta gol urildi. Hozirda hech kim o'sha 3-ta golni kimlar yo'llagani bilan qiziqmaydi. Faqat mana bu hisob tenglashtirib Atletikoni sindirib bergan golni yodga oladilar. Ramos time edi bu. Ha, o'tgan asrning eng buyuk ertagi Nou Campda. Biroq stadion egasi bo'lmish Barselonasi sodir bo'lgan ersa, 2017-yilgi esa Kataloniya jamoasi ishtirokida ro'y berdi. Birinchi bahsda PSG'ga 0-4 ga yengilgan Barselona uyida nimalardir qilib, 5-1 ga olib chiqdi hisobni. Lekin so'nggi soniyalarda hamma bitta narsani o'ylardi. Nahotki barcha kutayotgan 6-chi gol kiritilmay qolib ketadi. Nahotki shunday fantastik comeback tarix sahifalaridan tushib qoladi. Yo'q, taqdir o'sha 6-chi golni sekundlar tugash arafasida hadya etdi. Aytishlaricha, Kataloniyada shu soniyalarda 2 ballik yer qimirlagan edi. Bu uzoq va yaqin o'tmishning ajoyib o'yinlari. Bugungi kunimizda ham ana shunday voqealar sodir bo'lmoqda. Shaxsan o'zimning chekimga tushgan uchrashuvni ham tuzib chiqishga muvaffaq bo'ldikki, hozir tomosha qilib zavqlanasiz sizlarga ham aytamiz, marhamat. Endi navbahor futbolchilari Burchak topu bo'yicha festival o'tkazishadi. Lekin jarohat oldi. Azizbek Turg'unboyev charchab ketdi. Oyog'i hozir payi cho'zilgan o'xshayapti. Kurash bo'lyapti chunki maydonda. Ko'ryapsiz. Superligamizdagi kurash futbolchilarni toliqtirayotgani turgan gap. Lekin shunday kurash kechadigan bo'lsa pishadilar. O'zi tepish kerak. Hech kim bormaydi dedi. Azizbek o'zing tepib qo'ya qol deyishdi. Chap oyog'ingda to'pni jarayon anchasiga yetkazib qo'ya qol deyishdi. To'p yetkazib berildi, darvoza bor. Gol! Navbahor jamoasi vakillari nimalar bo'lyapti o'zi? So'nggi daqiqalarni yaxshi ko'raman. So'nggi daqiqalar ajoyib bo'ladi. Yo chiroq o'chib qoladi, yo qor kurashadi, yoki so'nggi soniyalarda ikki jamoa vakillari bir-birlariga fantastik gollarni taqdim etishadi. 4-ta burchak to'pidan olmadi, foydalana olmadi. 1-ta burchak to'pidan qanday foydalanish kerakligini Namangan jamoasi vakillari isbotlab qo'yishdi. Alay, Dilshod Jabborov gol muallifi. Allegri, ikkinchi Allegri, Ilhom Mo'minjonov. Zaxiradan maydonga tushayotgan futbolchilar bugun furor ko'tarishdi. Darvozabon xato gol qo'ydi. Yaqin burchagini ochib qo'ydi. Va narigi tomonda ham 9-chi raqam egasi Zafar Polvonov o'z benefisini nishonlagan edi. Bu yerda esa undan-da muhimroq golni Dilshod Jabborov raqib darvozasiga kiritayapti. Mana shunday lahzalarda siz azizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi dasturlarimizda ajoyib klublarning tarixi yoritiladigan uchrashuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.